Rahmatullayev hamda Munisa Rizayeva. Kutib olamiz. Guldiroz qarsaklaringiz. Avvalambor assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Va birinchi savolim shundan iboratki, klip g'oyasi kimga tegishli? Menga. Klipda qanday voqealar bo'ladi? Rasmiy klipda kun tartibimizdan foydalandik. Go'zallik senda jam, o'zingda mehr bor, sehr bor, ko'zingda qahr bor, makr bor, so'zingda. Ayt, man nima nima qildim? Rashq otmaga emas hech, endi qalbimda qatlarni yech, endi qasamlar ichishga kech, endi. Ayt, na qilayman, chakana chakana emas. Chakana chakana emas. Chakana chakana emas. Sani sani makrlar. Yangi qiyofalar ham bo'ladimi? Albatta. Qog'ozda Munisa Rizayeva deb yoziladi. Ana Munisa Rizayeva yozilgan bular. Qog'ozda men haqimda gazetda ma'lumotli bo'lardi. Yo'q, Ulug'bek, uni playerda biz ana shularimizdan eshitdik. Ha, kichkina qizcha qo'shig'imizni eshitotgan bo'ladi. Undan keyin nima bo'ladi? Poyga. Ne bo'ldi lablaringa? Meni ko'rsang burasan, boshqachasan, parishonsan. Nima hayot surasan? Mani qiynar bir savol, befarvosan parvoning qara. Ko'ngil ko'chalaring xohlab, qoldimmi deymanda boshqa mali. Chakana chakana emas. Chakana chakana emas. Chakana chakana emas. Sani sani makrlaring. Yeah. Oh, chakana chakana emas. Xullas menga mas joy yo'q qani yotaversin desam. Bu meni stilim emas, deymi? Chakana chakana emas. Chakana chakana emas. Chakana chakana emas. Sani sani makrlaring. Oh, chakana chakana emas. Chakana chakana emas. Chakana chakana emas. Chakana emas fikrlaring. Endi seni yoningdan o'tmayman. Men senga gaplar otmayman. Sen haqingda o'ylab yotmayman. To'xtanglar, to'xtanglar. O'zi klip nima haqida? Klip. Shuni o'ylab ko'rmanmi, shuni haqida. Menda bitta g'oya bor.